o'sha birinchi podkast olganimizdan beri ancha vaqt o'tdi ancha yangi narsalar chiqdi doim aytamizki tariximizda ekran bob ekran uchun shunchaki adaptat meni adaptatsiya qil deydigan voqea va hodisalar real tariximizda juda juda ko'p o'zbekistonda rejissyorga o'qish bu qanaqa u paytda shuhrat salihovich bizni olgan paytlari kurs sifatida sakson ikki yoshda edilar samarqanddagi o'sha so, boqiy shahar nimasida qandoq <esan> borib qolgansiz ishtirokisi qanaqa bo'lgan sami yusufna the center degan qo'shig'i boredi u aynan mana shu qo'shiqni o'zbek tilida kuylash kerak edi va manga aytishdiki mana shu qo'shiqni o'zbek tilidag tarjima qilasan deb nega chingizxon o'zi вобще мировой kino yo'qdek tuyuladi unga mana bizani alpomish dostonimiz bor uni qanaqangi bir fantezi film qilsa bo'ladi yana bitta misol muqaddas zamin bilan царство небесное va troya anime janr o'laroq mifologiyaga juda yam ko'p murojaat qiladi amir temur yutqizishi yoki o'lishi mumkin emas berserk mangasida e, kushon imperiyasi mavjud stanislavskiy maktab o'zimizani studiyamiz o'zimizani ofisimiza haligi yangi mehmon emas o'zimiz o'tirganimiz uchun umuman boshqacha o'tiribmiz bemalol mm -hmm. kayf qilib xotir maylixotira mayli xotir shunaqa nodir aka quvonch manga aytib berdi oldin rejissyorga o'qigan ekansiz man bilmagan ekanman bu narsani rejissyorga o'qiganingizni man sizni har doim kulturaved ya'ni madaniyatshunos deyiladimi ha madaniyatshunos и tarixchi deb o'ylaganman то есть mana shu yo'nalishda hozir -hmm. tarixchiga o'qiyotganingizni bilaman to'g'rimi ha Uh, oldinham fundamentigiz shunga bog'liq deb o'ylardim lekin rejissyor bo'lgan rejissyorga o'qigan ekansiz o'zbekistonda uh, rejissyorga o'qish bu qanaqa va nega bu ishni tashlab ketgansiz ho'pd darhaqiqat rejissura qayorda o'zi hozir shu narsaga kelaman rejissura umuman teatr rejissurasi yoshligimda umuman ham oilam uchun ham o'zim uchun juda ham muhim edi muhim ahamiyat kasb etgan va man maktabni bitirganimdan keyin shu aniq rejissyor teatr rejissyori bo'laman deb niyat qilgandim va uh, o'sha birinchi o'qigan dargohim bu toshkent madaniyat kollejida teatr yo'nalishi bo'yicha o'qiganman keyin uh, demak o'zbekiston san'at va madaniyat institutiga o'qishga kirganman lekin u yerda atigi bir yil o'qib tashlab ketganman bu institut bu institut ha uh, taqdir taqozosi bilan shunaqa bo'lganki o'zbek kinematografini eng yirik darg'alardan biri umuman uh, bizni kino sanoatimiz uchun fenomen shaxslardan biri bo'lgan sssr xalq artisti shuhrat salihovich abbasov o'sha oxirgi kurs olganlar va man o'sha odam o'zini uh, umri davomidagi oxirgi kursini olayotganini eshitib ularni uh, ustaxona deyiladi мasterсkaя uh -huh. ustaxonalariga o'qishga uh, kirishga o'qishga uh, kirishni maqsad qilganman uh -huh. u paytda shuhrat salihovich bizni olgan paytlari kurs sifatida sakson ikki yoshda edilar sakson ikki yoshda edilar va man uh, bir yil o'qidim va o'zimni uh, mana shu uh, teatr san'ati ichida ko'rar edim ya'ni uh, ya'ni bu nimalardan iborat faqat teatrga oid adabiyotlarni o'qirdim uh, tinimsiz spektakllarga teatrlarga borardim ya'ni uh, amin edimki umrim uh, hayotim umuman faoliyatim teatr, teatr bilan bog'liq bo'ladi lekin um, teatr sohasiga nazariya ham ham nazariya ham amaliyotni chuqurlashganim sayin angladimki ya'ni bizda teatr o'zini nima desa bo'ladi yaxshi kunlarini boshidan kechirmayapti va u paytda o'sha juda ko'p taqqoslardim teatrlarni ya'ni davlat teatrlarni xususiy teatrlarni va oilaviy sabablarga ko'ra o'zbekistondagi oliygohga tashlab ketganman mm -hmm. tashlab ketganimdan keyin moskvaga ketdim o'qigani va ishlagani va u yerda moskva astankino televideniya va radio eshittirish institutiga o'qishga kirdim endi u yerda televideniye rejissyurasiga ya'ni o'zimni izlar edim endi ko'pchiligimizda sh shu yoshda o'zingiz ham bilsangiz kerak doim izlanamiz doim shubhalanamiz Şubha. to'g'ri tanlov qilyapmanmi noto'g'ri tanlov qilyapmanmi xullas u yerda ham bir yil o'qidim va sekin sekin tobora meni aynan mana shu teatr va umuman televideniya rejissurasiga bo'lgan ishtiyoqim qiziqishim so'na boshladi nimaga chunki angladimki avvalambor san'at va umuman ijod bilan shug'ullanish sizdan darvesh bo'lishingizni talab qiladi o'tgancha mani instagramdagi dervisnot dervishnot niknamimni birodir akani instagramlarini videoni tagida qoldirib ketamiz dervishnotda ular tarixiy momentlarni ya'ni o'rta osiyoga oid o'rta osiyo va osiyoga oid sharq dunyosiga sharq dunyosiga oid tarixiy momentlarni juda qiziq qilib riilslar yasaydilar o'shanga albatta ko'ringlar juda yam mashhur bo'lib kelayotgan zo'r kanal rahmat va aynan mana shu dervish not uh, tahallusini nicknamini paydo bo'lishi uh, bu mm -hmm. bevosita teatrdagi ijoddagi o'sha faoliyatim bilan bog'liq edi teatrlar mahalliy teatrlarda ko'p amaliyotlarda yurdim u payt anabu uh, abdurahimov degan abdurahmonov degan rejissyor bo'lar edida yoshlar uh, teatrida badiiy rahbar edilar o'sha uh, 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 ularni teatrida ham qisman amaliyot o'tadimi milliy teatrda amaliyot o'tadimi bu buoliygohda o'qidim va tushundimki afsuski bizda teatr faqatgina plakat ko'rinishida saqlanib kelmoqda ekan plakat ko'rinishida deganim ya'ni repertuar ma'lum nima deydi o'sha sovet davrida shakllantirilgan konsepsiyalar bo'yicha Uh, yashashda davom etgan va uh, laborator teatrlar ya'ni tajriba qilishdan qo'rqmaydigan yangilik olib kelishdan qo'rqmaydigan teatrlar faqatgina xususiy yoki qanaqadir truppalar doirasida mm -hmm. uh, cheklanib qoldi ya'ni bugun bu truppalar va teatrlar bor misol uchun deylik ilhom teatri yoki deylik diydor teatr, uh, teatr studiyasi uh, rahmatli <coughs> bahodir yo'ldoshev boshchiligida ochilgan yoki deylik shams va qamar teatr studiyasi mana shu teatrlar ular asl teatrlar ya'ni mohiyatdan va ijodiy nuqtai nuqtai nazardan ular tajriba qilishdan qo'rqmaydi ular doimo eksperimentlar ketidan quvadigan mm -hmm. teatrlar lekin davlat teatrlari ming afsuslar bo'lsinki o'sha yaxlit bir qolipga tushib qolgan va o'sha qolipdan yo' chiqmaydigan yo chiqishni istamaydigan yoki shunaqangi bir konsistensiyaga kelganki chiqish uh, biroz endi kech mm -hmm. bo'lganligi tufayli tushundimki mm -hmm. uh, demak uh, teatr bu mani soham emas ekan va haqiqiy ijodkorlar bular uh, telba ijodkorlar ular darveshona ijodkorlar chunki ular butun umrini uh, faqat san'atga baxshiyda qilishadi bunaqa rejissyorlarni ko'p ko'rdim o'ha o'qib yurgan kezlarimda misol uchun hojaquliy avlaquliy degan rejissyorlar bo'lgan ular ham ilhom teatrida ishlab keyin markaziy osiyo teatrlarida ko'p spektakllar qo'yishdi hozir adashmasam londonda ijod qilyaptilar va nimaga ularni men darveshlar sifatida tasavvur qilardim chunki ularga qiziq emas ust bosh masalasi qanaqadir moddiy nima desak bo'ladi foyda va yoki deylik boyliklar ular mana shu faqat san'at ichida yashash pyesalar bilan yashash uh aktyorlik mahorati rejissura bilan yashash bilan o'zini dunyosini bir shakllantirib olgan qandaydir bir qalandarlar bo'lganligi tufayli man ko'p o'ylab o'ylab to'g'ri undan keyin rejissura sohasiga televideniya ko'rinishida qaytdim zo'r tv telekanalida qariyb ikki yil ishladim boshlovchi sifatida rejissyor sifatida muharrir sifatida lekin asta sekin sekin mana shunaqa transformatsiya bo'lib bo'lib qanaqadir bo, bo'ldiki mana shu ko'proq o'sha to'g'ri blogerga aylandim muharrirga aylandim lekin bir narsani o'zim uchun kashf etdimki sen rejissuradan ketishing mumkin ekan lekin rejissura sendan ketmas ekan va bu aslida yordam beradi chunki olayotgan bloklarimizda olayotgan rilslarimizda biz bu o'sha unsurlarni o'sha elementlarni baribir ko'ramiz albatta bu yoqimli lekin boshida ko'p nima desa bo'ladi afsuslanardim e nima qilardim shu стея deydiyu rus tilida mana shu yo'lni bosib o'tish menga nimaga kerak edi chunki man xitoy tilidagi maktabda o'qiganman bilaman xitoy tili sizga ham juda yaqin til siz uni juda puxta o'rgangansiz daraja darajangiz ham hha va xitoy tilida maktab xitoy tilidagi maktabda o'qiganimdan keyin manga aytishgan san shu diplomatiya yo'nalishida o'qishing kerak diplomat bo'lishing kerak kamida yoki sharqshunos bo'lishing kerak deyishganda e yo'q man san'at meni yo'lim men va hokazo va hokazo dastlabki dastlabki bir xil mana shu tarafda yo'limiz chunki manga ham shu bankir bo'lishing kerak diplomat bo'lishing kerak ministr bo'lishing kerak olti yil xitoy tilini o'qiding xitoyda o'qib kelding hammasi endi barbod bo'ladimi bekor ketadimi hammasi fundament bo'lib qolgan biz yeah. uchun man o'ylayman ya'ni ha o'zimizni yo'nalishimizda e, dars olmaganmiz o'zimizni yo'nalishimizda narsalarni o'rganmaganmiz no, ну siz o'rgangansizku men o'rganmaganman ma ma lekin mana e, shu hozirgi sohamizga xos bo'lmagan qanaqadir e, olgan e, skilllarimizni baribir fundament bo'lib qolgan hozirgi insonga aylanishimiz uchun men вообще huquqshunosman да nodir aka mana qarang teatr rejissyori kino rejissyoridan nima farq qiladi ya'ni qiladigan ishlari nimada chunki mana bilaman у rejissyor qisqa qilib aytadigan bo'lsak film chiqishi uchun qanaqa skilllar ishlatiladigan bo'lsa montaj bo'ladimi актyерская мастерство bo'ladimi operator ishi bo'ladimi uh, ssenarist bo'ladii ssenariy ishi bo'ladimi hammasi haqida ozgina ozgina biladi hammasi qanaqa qilinishini biladi o'shanga hammasini boshqara oladida orkestrga o'xshab rejissyor keyin mana shu jamoa bilan jamoani boshqarib film yig'adi mm -hmm. uh, teatr rejissyori nima qiladi ho'p uh, endi qarang aslini olganda uh, bu ham bir biriga juda juda o'xshash va bir paytning o'zid umuman o'xshamagan bir e, yo'nalishlar desak manimcha to'g'riroq bo'ladi chunki e, teatr e, rejissyori kino rejissyoridan nazarimda ko'p jihatlari bilan farq qiladi misol uchun deylik tasavvur qiling mana biz siz bilan hozir mana shu stulda o'tiribmiz kinoda bu stul stulligicha qolaveradi uh -huh. uni qanaqa qo'yishingizdan qat'iy nazar qanaqa gradus ostida qo'yishingizdan qat'iy nazar to'g'ri u ssenariy yoki postanovka jihatdan qanaqadir majoziy ma'noga ega bo'lishi mumkin lekin baribir u kadrda stul bo'lib qolaveradi teatr rejissyorini kuchi shundaki u mana shu stuldan uni sahnaga stul shaklida qo'yib ham turib uni har narsa qila oladi ya'ni unda nima desa bo'ladi voqea hodisa yoki qahramonlarni tasvirlash uchun boshqa qator komponentlar mavjud u stulni otga mm -hmm. aylantira oladi qirolni mm -hmm. taxtiga aylantira oladi va albatta mm -hmm. aktyorlar bilan ishlash masalasida ham nazarimda teatr rejissyorida imkoniyatlar va endi qaysidir ma'noda vaqt ko'proq deb o'ylayman chunki teatr rejissyori u o'ziga xos bir laboratoriyaga boshchilik qiladi va o'sha aktyorlardan u plastilin singari personajlarni voqealarni hodisalarni buyuk buyuk syujetlarni yoki lokal hikoyalarni yasay olish qobiliyatiga ega bo'ladi lekin bizga o'z paytimizda shunaqa o'rgatilganki teatr rejissyori bemalol kino rejissyori bo'la oladi lekin har doim ham kino rejissyor teatrda postanovka qila olmaydi lekin men bu narsaga juda skeptik qarayman aslida mahoratli rejissyor ham teatrda ham kino san'atida bemalol qandaydir bir asar yaratish qobiliyatiga ega chunki agarda mana o'zimizni mahalliy kino va teatr san'atidan misol keltiradigan bo'lsak deylik yolqin to'ychiyev u odam uh, bilamiz kinoda juda zo'r uh, filmlar bilan uh, ajralib turadilar yorqin ijod qiladilar lekin shu bilan bir qatorda o'z uh, paytida ilhom teatri uchun ham xususan uh, uh, adashmasam diydor teatri uchun ham uh, postanovkalar yoki deylik uh, pyesalar yozgan odam mm -hmm. endi mm, mana shu boy yuqorida it, uh, uh, aytdimku nima deydi uh, teatrdan soviganman degan bu narsa bir kunda yoki bir yilda sodir bo'lmagan aslida unga ko'p qanaqadir voqealar qanaqadir hodisalar o'zimni ichki kechinmalarim sabab bo'lgan mana hozir gapingizni uzaman katta katta tadbirlarni ham tashkillashtirgansiz ya'ni mm -hmm. tashkillashtirishga qo'l tekkizgansiz masalan mana adashmasam sevarnazorxonni konsertlarini u yerda ko'proq muharrir va boqiy shahar samarqanddagi o'sha yerda bo'lgan festivalni tashkillashtirgansiz organizator sifatida bo'lgansiz to'g'rimi yo'q qarang bu ikkala loyihada ham ko'proq muharrir va konsultant sifatida faoliyat olib bordim lekin o'sha rejissura sohasidan chiqqanligim uchun bu narsalar shunchaki muharrir emas balki boshqa jihatlariga ham aralashishimga yoki yordam berishimga juda katta yordam berdi va nega gapingiz bo'ldim nariyoqda mana shu voqealar ham hozir aytayotgan timeline timelinzga to'g'ri keladimi vaqt liniyangizga ya'ni ba'zi bir narsalarni kechirdimki teatr yoqmay qoldi deyapsizku mana shu tadbirlarni ham tashkillashtirgan paytigiz o'sha vaqtga to'g'ri keladimi o'sha momentlarga yo'q mani nazarimda yo'q chunki oraliq uh, vaqt juda katta ya'ni intervalni oladigan bo'lsak juda kattainterval kein u ancha ancha keyin bo'lgan voqea va jarayonlar ularga ham hozir alohida to'xtalamiz lekin mana yuqorida aytdimku plakat bo'lib qolgan teatrlar Uh, tajriba qilishmaydi de yoki deylik uh, pостaновкаlar juda sust keyin uh, man o'qib yurgan paytlarim mumtoz klassikaga umuman uh, murojaat qilinmasdi ya'ni uh, mana biz hozir xontaxta filmlar deymizku ya'ni spektakllar ham ancha xontaxtalashib ketganda faqat qaynona kelin mavzusi ya'ni biz uh, teatrni nazariyada o'qiganimizda misol uchun chexov malyer shekspirlarga murojaat qilardikda real teatrga borib tamoman boshqacha kartinani tamoman boshqacha manzaralarni ko'rardikda va bitta kichkina misolni aytib beraman misol endi u sovib ketishimga sabab emas lekin o'sha davrdagi ahvolni va tushunishim bo'yicha hozirgi ahvolga ham to'g'ri keladi tasavvur qiling qaysi teatr ekanligini aytmayman lekin davlat teatri spektakl bo'lyapti shunaqangi mezan sahnaki tun tunda Uh, farzand qiz endi uh, yoshi katta farzand qiz otasini xonasiga kiryaptida uh, endi tunda hamma uxlaydi otasini xonasiga kiryaptida uxlamayapsizmi dada de. desa ota yotoqdan uh, da, ko'tarilib yo ko'zimga nimagadir uyqu kelmayapti hech uxlolmayapman endi u aktyor anavi bilasizlarmi avval to'ylarda moda bo'lardiyu shunaqa kulrang yaltiroq kostyum shimlar bo'ladi hopizlar kiyardi ana o'shanaqangi kostyum shim va galstukda yoniga ko'rpa tashlab yotibdida qizi xonasiga kirsa e uxlaolmayapman deb o'rnidan turyapti man o'tiryaman o'tiribman deyman nimaga bu kostyum shimda galstukda yotgandan keyin uxlolmaydida endi biz tomoshabinni aldab bo'lmaydida а a keyin hozir man sizga sababini tushuntirsam nimaga bunaqa sahna ekanligini siz hayron qolasizda chunki bu aktyorni ushbu spektakldagi oxirgi chiqishi ya'ni oxirgi mezan sahnasi roli va u hozir shu sahnadan kulis ortiga ketib vodiyga срочhно to'yga ketishi kerak ya'ni u tayyor man o'yladim <laughs> hozir bu qaytangi plusga chiqadi deb o'yladim bu holat hozir ya'ni bu shunaqa o'ylab topilgan buni ma'nosi bor deb o'ylayman desam to'yga ya'ni shunaqa holatlar ko'p bo'lgan yoki ba'zi teatrlarga borardik bitta spektakl eslayman ya'ni mizan sahna uchta qahramon ikkita personaj bu yerda va bitta personaj bu yerda turibdi zal to'la odam aнshlag mana bu ikkita qahramon o'zaro dialog quryapti gaplashyapti sahnada sukunat ya'ni pashshani chivinni uchgani ham eshitilmayaptida bu mizan sahnada turgan aktyor telefonni chiqarib spektaklda man hozir ya'ni bu narsalarni ko'rib kechirasizu uh, o'sha peter <laughs> bruklarni bernard shoulari o'qib yurgan ularni nima deydi katta teatr san'atini tasavvur qilgan unga mehr qo'ygan odam sifatida kundan kunga so'nib so'nib borganman lekin boya aytganimdek rejissuradan ketdim rejissura mendan ketmadi o'sha muharrir sifatida yoki qanaqadir konsultant sifatida mana shu so'nggi yillarda ommaviy tadbirlarda qatnashishga muvaffaq bo'lyapman bu mana qarang man hozir shokdaman man bormasdim o'zbekcha spektakllarga yoshligimda olib borishmasdi o'zbekchasiga ya'ni russkiy draматический teatrga olib borishardi o'zbekchalariga mana shunaqa holatlar deb olib borishmagan bo'lsa kerak hammasida ham emas lekin bo'lgan shu shu yerda so'ramoqchiman mana shu narsalarni qilgan odamlar aktyorlar mana masalan kostyum shimda yotgan odam mana shu odamlar sohada nimadir noto'g'ri ekanligini sezib turishganmi yoki shunaqa bo'lishi deb qabul qilishganmi holatni uh, endi nazarimda uh, bilmadim uh, bu avvalo bunaqangi uh, keyslarni hamma teatrlarda ham uchratmaganman lekin tushunishim bo'yicha bo'yichaa uh, bu yerda baribir uh, oshqozon birinchi o'rinda turganligi uchun o'sha davrda endi hozir bilmadim vaziyat qanaqa o'sha davrda nimaga mana yuqorida qisman ularni darvej deb atadim chunki oyliklar juda kam edi ya'ni это игра на выживание ya'ni tom ma'noda ya'ni san o'zingni ijodga baxshiyda qilasan lekin faqat to'y bilan faqat qanaqadir bir levi ishlar bilan qo'shimcha daromad manbalari orqali san faqat kun kechira olarding lekin muammo shundaki ba'zi teatrlarda ham aktyorlar choy chaqaga rol ijro etsa ham siz u yerda haqiqiy shedevrlarni ko'rardingiz mm -hmm. misol uchun u uh, ham boya aytganimdek laboratoriyali teatr uh, sahnalarida ya'ni u yerda um, man ko'p am endi amaliyotlarda ham yurganmanda amaliyotlarda ko'rardim viloyatlardan kelgan ba'zi odamlar bo'lar yoshi katta qirq yashar bir kishi lekin shunaqa sevadi teatrni va unga farqi yo'q men hayron qolardim buni bola chaqasi bormi oilani qanaqa boqar ekan lekin sahnaga chiqqanda shunaqa rollarni ijro etadi ya'ni devona edi u tom ma'noda ana o'sha haqiqiy teatrni ichidan sevuvchi va o'zini ijodga baxshiyda qilib yuborgan odam lekin boya yuqoridagi biza keltirgan misoldagi holatda bir tomondan uni aybdor qilyapmiz lekin boshqa tomondan u ham nima qilsin ya'ni bu yerda tangani ikkita tomoni borda lekin aynan mana shu narsa uh, sekin sekin baribir hamma narsa bora bora iqtisodiyotga taqaladi lekin gohida iqtisodiyotga taqalmaydigan jihatlari bo'la turib ham o'z kasbkoriga bo'lgan bunaqangi munosabat endi albatta yoqimsiz manzaralarni paydo bo'lishiga sababchi bo'ladi samarqanddagi o'sha boqiy shahar nimaida qandoq borib qolgansiz ishtirokiz qanaqa bo'lgan ydsh gapiraman degandingizoli ho'p bir necha yildan beri men juda bir yaxshi inson ajoyib ijodkor madina mu'minova bilan ijodiy hamkorlik olib boraman bu odam o'zbekistondagi birinchi mana shu open airlar borku konsertlar ochiq osmon ostidagi konsertlar ana o'shalarning rejissyori qolaversa biz bolalikda sevib tomosha qilgan tohir va zuhra musiqali muzikl filmini rejissyori ular bilan aynan sevara nazarxonni konsertida ishlash davomida tanishib qolganmiz endi sevara nazarxonni konsertida o'zbek tilli muharrir sifatida faoliyat olib borganman lekin ba'zi qo'shiqlar bevosita o'tmish va tarix bilan bog'liq bo'lganligi tufayli o'sha nima deydi madina opa madina opa bilan birgalikda o'sha konsertni vizual jihatlari ustida ham ishlaganmiz misol uchun deylik o'sha mahmud koshg'ariyni devoni lug'oti turkdagi xaritasi qo'ng'iroqlar degan qo'shiqda orqada katta bu paydo bo'lishi va oxir oqibat qurultoy qurultoyni logosiga aylanishi bu narsa ya'ni bu mana shu ijodni bitta yaxshi tomoni bor siz doimo qanaqadir g'oyani misol uchun qanaqadir g'oya boshingizda tug'iladida o'ylaysiz kun kelib shu narsani qayerdadir realizatsiya qilaman yoki ishlataman deysizda ishlatasiz keyin u narsa yana bir boshqa g'oyani tug'ilishiga sababchi bo'ladi va hokazo va hokazo man uh hozir boshimga bitta yumor uchun masofa masofa ajratgim kelib qoldi xullas yumor uchun tasavvur qilinglar nodir aka shu sevara nazarxon konsertni ishlayotganlarida rejissyor как бы butun shu konsertni qo'yib berish kerak bo'lgan rahbar sifatida ishlagan bo'lsalar sevaraga ham masalan tasavvur qilaylik mana bunaqa aytish kerak o'zini mana bunaqa tutish kerak deb instruksiya bergan bo'lsangizda

madina mo'minova bilan va keyin o'sha boqiy shahar ya'ni samarqandda katta turistik majmuaning ochilish marosimi bo'lib o'tishi kerak edi bu loyihani bitta fenomenal jihati bor u judayam ko'p o'z sohasida professional bo'lgan ijodkorlarni atrofida birlashtira oldi misol uchun o'zbekistondagi eng mashhur va ijodi nazarimda ko'pchilikka yoqadigan rassomlardan biri bobur aka ismoilov ha bobur ismoilov aynan mana shu boqiy shaharini me'morchiligiga umuman konsepsiyasiga javobgar shaxs edi u zotan bobur akani ijod mahsuli ularni o'sha tasviriy san'at namunalari ochilish marosimida ya'ni bu shou dasturi edi uni doirasida jonlandi va rejissyor sifatida rossiyani eng mashhur ijodkorlardan biri adashmasam yevrovideniyaning rejissurasi ustida ishlagan andrey baltenko rejissyorlik qildi va e, bir narsaga guvoh bo'ldikki u odam jalb qilayotgan soha mutaxassislari dunyoni turli xil nuqtalaridan kelishdi mm -hmm. buyuk britaniyadan mm -hmm. gretsiyadan keyin adashmasam shu pribaltika davlatlaridan va juda katta jamoa shakllandi va madina opa ssenariy yozishga kirishdilar va mana shu ssenariy yozish davomida biz men endi muharrir sifatida alisher navoiyni g'azallarini taklif qildim u g'azallarni keyin xo'r jonlantirdi bu juda chiroyli shou bo'ldi alisher navoiyni g'azallarini uni musiqasini britaniyalik mashhur san'atkor bastakor qo'shiqchi sami yusuf bastaladi va aynan mana shu loyiha doirasida sami yusufni the center degan qo'shig'i boredi u aynan mana shu qo'shiqni o'zbek tilida kuylash kerak edi va manga aytishdiki mana shu qo'shiqni o'zbek tilidag tarjima qilasan deb men muharrir dedim uni tarjima qildim va sami yusufni the center qo'shig'i xor bilan birgalikda o'zbek tilida o'sha ochilish marosimida jarangladi va agarda youtubeda bu shouni ochilish marosimi bor o'sha andrey boltenko boshchiligida sahna mirzo ulug'bekning rasadxonasi ya'ni observatoriyasi ko'rinishida qurildi va oxirida o'sha mana bu qo'yaylik silkasini va oxirida o'sha osmonga endi samarqand nima bilan assotsiatsiya bo'ladi hayolimizda yulduzlar bilan bepoyon osmon bilan va o'sha endi shouni spoyler qilib o'tirmayman syujetini lekin u yerda devlar bilan janglar bor tarixiy siymolarning obrazlari bor judayam go'zal musiqa bor va o'sha oxirida boqiy shahar qurilganidan keyin minglab dronlar osmonga ko'tarilib o'sha nima deydi yulduzlarni aks ettirishadi albatta ko'ringlar ya'ni bu estetik zavq bag'ishlaydi bu ham rejissura albatta albatta ommaviy rejissura man nimaga afsuslanib qoldim hozir mana mana shu представление bo'lardi tomosha tomosha sahna ko'rinihi mana shu tomoshani tasavvur qilsam boqiy shahar boshqacha auraga boshqacha atmosferaga ega bo'lyapti ko'zimni oldida lekin mana yaqinda nima kongresga borgandikku esizdami eshahr ha samarqandga o'shanda borganimizda masalan shu mana shu tomosha uchun qilingan ko'p uh, qurilgan har xil uh, inshootlar ishlatilinmagan shunchaki turuvdiku anavi этот amfiteatr qolib ketgan o'sha observatoriya bor aytib o'tganim ko'p narsa ishlatilimaganda и ko'p narsa boqiy shahar eski shahari imitatsiya qilib turibdi lekin yangiligi bilinib turadiku yaqinda mm -hmm. qurilganligi bilinib turadi boqiy shahar oddiy kunlari ham odamlar uchun ishlatishmayotganiga afsuslanyapman chunki agarda odamlar ishlatishganda qanaqadir kalorit qanaqadir jon paydo bo'lgan bo'lardi mana shu joyda qurib mm qo'yilgan -hmm. faqat tadbirlar uchun ishlatilinadi mm -hmm. seziladimi shu narsa sizga endi ochig'i man mm -hmm. uh, ma o'sha samarqandga qilgan tashrifimiz doirasida borishga imkonim bo'lmadi lekin adashmasam bayram yoki saylar paytida ochiq ishlaydi ya'ni xalq uchun lekin boshqa kunlari balki darhaqiqat to'g'ri aytyapsiz o'sha atmosfera o'sha ruhiyat yo'qdir balki masalan mm -hmm. odamlarni kichkina bozorcha qilib qo'ysa yoki odam nimadir sotishini sotishiga ruxsat berib qo'yishsa har xil bannerlarsiz uh -huh. e, jincha reklamalarsiz shunchaki qanaqadir faoliyat yuritishga ruxsat berib qo'yishsa uh -huh. jon paydo bo'lar edi nafaqat bayramlar uchun balki shunchaki rosta rostakasim haligi shahar bir tirik qismi bo'lib qolardimi deb ozgina afsuslandim o'zi uh -huh, uh -huh. yeah. um, nodir aka bilan nimani gaplashmoqchi edik fentezi ya'ni kia, kia, kino uh, pokser tv bilan yaqinda rus tilida kino haqida podkast olganmizda afsuski bolalar o'zbek uh, tilida fikrini uncha yaxshi ifodalab bera olmagani uchun rus tilida qilganmiz o'zbekcha uh -huh. subtitr yozib qo'yganmiz um, ссilка bor kino haqida gaplashdik izohlarda odamlar kino haqida ko'proq qilinglar kino haqida ko'proq kontent uh, olinglar deb so'rashgandi o'tgan safar ham siz bilan olganimizda Uh, birinchi podkast yaxshi chiqqandi o'sha birinchi podkast olganimizdan beri ancha vaqt o'tdi ancha yangi narsalar chiqdi mm -hmm. uh, suhbatga uh, arziydigan va mm -hmm. uh, mana qarang tabiiy savol paydo bo'lib qolgan uh, hozirgi paytda kitobdagi uh, asarlarni kitob kitobda yozilgan asarlarni ko'plarni ekranizatsiya qilishgan dyuna Game of Thrones, uzuklar hukmdori va hokazo mana hozirgi kunimizgacha ham ko'payib keldi yaxshilari ya'ni zo'rlari ko'paydi nima deb o'ylaysiz o'zbekcha asarlarni orasida ekranizatsiyaga arziydigan va mana shunaqa hayp ko'tara oladigan nima deydi maqtovlarni ko'tar anaqa nima deydi как будет maqtovga sazovor bo'ladigan maqtovga sazovor bo'ladigan qandaydir asar bormi o'zbekcha adabiyotda aynan fantezi bilan bog'liqmi yo'q farqi yo'q lekin lekin fentezi bilan bog'liq bo'lsa qiziqroq bo'ladi ho' endi qarang o'zi bu borada nima deyishim mumkin mana biza eldor aka bilan asanov bilan qurultoy podkasti doirasida ko'p aytamizki mana misol qanaqadir tarixiy mavzuni ochib berdika ekspert boshchiligida doim aytamizki tariximizda ekran bob ekran uchun shunchaki adaptat meni adaptatsiya qil deydigan voqea va hodisalar real tariximizda juda juda ko'p hozir man unga hali alohida to'xtalaman adabiyotimizda ham aslini olganda shunday lekin muammo shundaki hozir biz tamoman boshqacha dunyoda yashayapmiz adabiyotimiz esa adabiyotimizni o'sha nodir asarlari deylik qaysidir ma'noda klassikamizi u o'tgan asrda yaratilgan aksar asarlardir va bugungi yoshlar bob yoki bugungi zamon odamiga u asarlar yoki judayam kuchli adaptatsiya tamomila boshqacha bir transformatsiya holatiga keltirilib ko'rsatilishi mumkin o'zi aslida gollivudda ham bunaqangi uh, nima desa bo'ladi um, uh, tajribalar ko'p qilinadi misol uchun kitobdagi voqealar boshqa zamonda sodir bo'ladi uni ekranga ko'chirganda yigirma birinchi asrga ko'chirishadi <laughs> yoki bugungi kunimizga ko'chirishadi o'zi bilsanglar agar gayday suratga olgan mana ivan vasilievich o'z kasbini o'zgartiradi filmi bor u yerda ham voqealar o'sha zamonga moslashtirilgan lekin aslida kitobida u tamomila boshqa zamonda sodiro'gan u ham ekronizatsiya u ham ekranizatsiya u adashmasam hozir pyesa aslida lekin u yerdagi voqealar tamomila boshqa davrda sodir bo'ladi originalna mabodo bilmaysizmi uh, shu царь qayerqa tushib qoladi qaysi vaqtga tushib qoladi yo'q voqealar o'sha o'sha voqealar o'sha faqatgina xronologiya o'zgargan xronologiya o'zgargan ya'ni demoqchi bo'lganim ma'lum bir hozir asarni misol tariqasida ham aytgim kelmayapti nima uchun chunki ko'p narsa rejissyorga bog'liq agarda oddiy bir kichkinagina qissani oddiy bir kichkinagina qissani zamonga moslab uni zo'r adaptatsiya qilib uni falsafasi va g'oyasini bugungi kunga moslashtirsa har qanday asarni aslida ekranga ko'chirish mumkin endi boshqa masala uyg'onadi uni kassabobligi va deylik qanaqadir reytinglarga ega chiqishi yoki fenomenga aylanishi u tamomila boshqa masala chunki bilmadim bizda bu kabi aynan badiiy adabiyot nuqtai nazaridan aytadigan bo'lsak albatta bor klassiklarimiz orasida yaratilgan asarlar lekin ilmiy fantastika yoki deylik dostonlar ichida ularni juda juda bir nima desa bo'ladi zamonga moslash kerak o'ylayman chunki ko'p mana o'zim talaba bo'lib yurgan yillarimda ham hammani og'zida bir gap bo'lardi mana bizani alpomish dostonimiz bor uni qanaqangi bir fentezi film qilsa bo'ladi albatta qilsa bo'ladi nimaga yo'q lekin uning uchun faqatgina o'sha doston ko'rinishidagi nima deydi so'zma so'z talqinni emas balki shu yigirma birinchi asrga bugungi e, bolalar va qizlar tushunadigan tilda yangicha bir nima deydi rus tilida aytadi obalochkаda yangicha muqovada agar qilinsa albatta nimaga yo'q mana uh man hayron -huh. bo'laman nega masalan netflix yoki gollivud uh har -huh. xil davlatlarni tarixini olib ularni uh ekranizatsiya qiladida masalan qadimgi xitoy haqida -huh. juda judayam ko'p kinolar bor rim gretsiya tаk sharqiy воhе davlatlarni davlatlar haqida juda judayam ko'p ekranizatsiyalar bordi lekin masalan rostdan o'zbeklarga qiziq bo'lishi mumkin bo'lgan bizani e'tiborimizni alohida tortishi mumkin bo'lgan masalan amir temur haqida kino yoki serial yo'q hozir olinyapti hozir lekin olinyapti aytgancha bu kim kim tarafdan endi qarang boshida netflix deyishdi keyin netflix emas degan gap tarqaldi hozir demak tom ma'noda tushunarsiz vaziyat ya'ni bir guruh ijodkorlar jamoasi olyapti u yerda noman stance haligi qozoq kaskadyorlari studiyasi ancha faol ishlayapti u o'zi u studiyani alohida e'tirof etib ketish kerak chunki u qozog'istonlik kaskadyorlarni bu studiyasi hattoki mana oxirgi chiqqan napoleon filmida ham ishtirok etdi ular kaskadyorlar uchun ta'sis etilgan kaskadyorlarni o'zini oskari bor oskar mukofoti bor o'sha oskarga sohib chiqishgan yutishgan uni ya'ni bu juda katta o'sha noman stanse degan studiya va mana shu studiya bilan hamkorlikda olinyapti Uh, adashmasam shvarsdi rejissyorni familiyasi ya'ni suratga olish ishlari deyarli bitgan kimdir de post production jarayonida shu yilni ikki ming yigirma to'rtinchi yilni yozida de chiqishadi de deyishdi keyin mm -hmm. man bilsam netflix bir necha yildan buyon tarixiy shaxslarga atalgan turkum ustida ishlayapti ya'ni u turkum ichida mana kleopatra haqida film chiqdi hozir <gazur> agar adashmasam aleksandr makedonskiy bu badiiy filmmi yoki hujjat yarim o'yin yarim hujjatli film u uh -huh. netflix olayotgan endi bu amir temur haqida bevosita olinayotgan film hozir men aniq bilmayman u yarim ya, hujjatli yarim o'yin film bo'ladimi uh -huh. ya'ni полностью игровой deydiku yoki o'sha uh -huh. nima deydi uh, faqatgina faqat faqat badiiy film bo'ladimi undan xabarim yo'q lekin tushunishim bo'yicha yarim hujjatli yarim badiiy mani o'ylashim bo'yicha agarda to'liq badiy bo'lganda bu bo juda ham yaxshi qo'shimcha bo'lardi chunki hujjatli film topsa bo'ladi shekilli adashmasam mm -hmm. alba qaytariladi albatta ha qaytariladi bor raus masalan mana amir temur haqida to'liq badiy olinsa qiziq bo'ladi masalan mm -hmm. сразу ko'rgisi keladi odam yoki masalan chingizxon haqida mm -hmm. nega chingizxon o'zi -şey, вбще kinoda yo'qdek tuyuladi menga yo'q chingizxon haqida bir qator filmlar bor endi to'g'ri ular uh, nima deydi misol oddiy de, misol napoleonchalik mashhurlikka erishgani uh, yo'q lekin aslini olganda chingizxonni siymosi shu qadar shu darajada yirikki ya'ni uni atrofidagi voqea va hodisalar u imperiyani noldan qanday qurgani o'zi uni timuchinni shaxs sifatida shakllanishi bu bir emas bir nechta filmlar uchun serialda ha haligi antologiyalar uchun bir qahramonda lekin mani shaxsiy subyektiv fikrimga ko'ra unga hali yetib kelishmagan ya'ni hali shunaqa payt bo'ladiki gollivud mana shu chingizxon haqida juda yirik loyihalarni <laughs> <laughs> boshlab yuborishi hech gap emas chunki mana biz boya aytdikku siz aytdingiz faqat kitoblar yoki avvaldan bo'lgan asarlarni ko'proq adaptatsiya qilish yoki remeyklar nimagadir ko'payib ketgin u aslida bilasizlarmi buni bir nechta sabablari bor birinchidan gollivuddagi o'sha g'oyaviy inqiroz bilan chunki haddan tashqari ko'p g'ildiraklar ixtiro qilib bo'lindi yangi g'oyali e, yangi syujetli filmlar juda juda kam va barmoq bilan qo'l bilan sanarli adaptatsiya esa bu qaysidir ma'noda ma'nodabпроигрышный variant deydiku chunki kitobni o'ziga xos muxlislari ko'p u bestseller bo'lgan va uni kitob orqali shakllantirilgan fandomi bor muxlislar bazasi bor va albatta mana shu kitobni biz ekranga ko'chiryapmiz deganda haligi nima deydi baza fanatlar bazasi intiqlik bilan kutadi hattoki film chiqqandan keyin yomonlab chiqsa ham tanqid qilib chiqsa ham bu aslida nima deydi shov shuvga aylanib filmni o'sha nima deydi ko'proq tomosha ah, qilinishiga sabab bo'ladi masalan g'arbiy frontda o'zgarish yo'q oskardi qanaqa u uh -huh. asar masalan remarkni chiqarib uh, remarkni ekranga chiqarilishi oson emasda undagi o'sha qayg'u baloba mavzu lekin filmni ko'rasiz film, film rostdan o'tgan yili oskar ham oldi hammanasani oldi hamma ko'rdi uh ham -huh. soundtrek odamlar miyasida ham yurdi o'sha askarlarni nimasi u daje me darajasiga chiqib ketdi oxirgi payt sezgan bo'lsanglar kinoni qanaqadir unga nisbatan qiziqish ortishi uni kassad yig'ishi instagramdagi memlar bilan baholanyaptihu haqidagi chunki kinodagi epizod o'zi memga aylanib ketsa baribir qiziqib ko'ryapti odamlar masalan barbiniki olaylikortidan open gamerni olaylik open gemer haliyam mem abadiy memga aylanib ketdi a kila murfinib turany u har qanaqa turdagi manga o'hib ketdi даже o'ta intellektualam bo'ih o'ta тупой ham bo'lishi mumkinda men shuni sezib qoldim balkim make shu strategiyaga o'tgandir lekin endi nazarimda bu ko'proq o'sha uh, ma'lumotlarni ijtimoiy tarmoqlar orqali juda kuchli обработка qilinishiga bog'liqda biz hozir tom manoda ijtimoiy tarmoqlarda yashayapmizku o'shaning uchun hattoki film muhokamalari ham memlarga aylanib ijtimoiy tarmoqda qanaqadir bir yangi yangi ko'rinishlarga ega chiqib oxir oqibat mana shu uh, bitta mem emas butun memlar bazasiga aylanib ketyaptida misol open gamer misolida aytadigan bo'lsak uh, lekin uh, adaptatsiyalar um, ham yaxshi ham yomon tomonga ishlayapti misol uchun deylik uh, remeyklar chiqyaptida misol disneyni remeyklaridan tomoshabinlarni ko'pi tom ma'noda endi man uh, balki o'sha uh, kompaniyalarni tijoriy maqsadini tushungan holatda anglarmanki deyman ha demak mm -hmm. uh, kompaniyada ehtiyoj bor o'sha uh, fanatlar bazasiga ega bo'lgan misol uchun qirol she'rini remeyk qilishga manga yoqdi mana misol uchun sizga yoqdi man ham aslida yomon narsa ko'rmayman bu narsada uh, va bitta narsani tan olish kerakki mana qaysidir film saksoninchi yoki to'qsoninchi yillarda chiqdi u mm -hmm. bugun bugungi tomoshabinga mos keladigan vizual jihatdan yoki ssenariy nuqtai nazaridan moslashtirilgan holatda yangicha ko'rinishga kelishda qanaqadir yomon narsa yo'q to'g'risini aytsam tushunsa bo'ladi chunki man masalan oq qora kinolarni ko'rolmayman juda mm -hmm. yam sanoqli oq qora kinolarni ko'rganman va ayniqsa mana eski kinolar borku eski uslubda olingan haqiqiy o'sha faqat oq qora kino davrida olingan kinolar syujeti zo'r bo'lsa ham vizual nim сvойствalarideb ko'rishim qiyin masalan keyin qilish ustidag yuruvchi lad raner agar to'g'ri tarjima qilgan bo'lsam bir yingto'qqiz yuz sakson ikkinchi yilg versiyasi bor adashmasam uni rejissyor ismi chiqib qoldi man napoleon olgan inson olgan adashmasam birinchi versiyasi yo nima olganmidi ridli skot olgan to'g'rimi birinchi versiyasini keyin qayta ishladi denni vilyov qayta ishlagan versiya u уже pop madaniyatni ajralmas bir qismi bo'lagiga aylanib ketdi chunki denni vilyovni o'ziga xosligi shundan iboratki mana yuqorida siz aytdingizku vizuali man uchun muhim deb u denivilyo vizual va ovoz qay darajada film uchun muhim ekanligini biladi aynan shuning uchun uni tashrif filmi прибытиa yoki deylik mana dyuna fenomen uh, misol uchun birinchisi ham ikkinchisi ham birinchisini ham tanqid qilishdi rosa uh, va u rejissyor shunaqangi qoyil maqom ish qildiki mana shu birinchi filmda yetishmadiku ba'zi bir unsurlar ba'zi bir jihatlar ikkinchi filmda ularni oshig'i uh, bilan mana sizlarga deb <laughs> chiqarib berdi ya'ni bu uh, va o'sha yuqorida aytganimdek u uchun vizual qaranglar duna uh, misol uchun bu attraksion filmi ya'ni siz kinoteatrga kelasiz ki ma'lum qanaqadir jangari uh, uh, elementlardan iborat bo'lgan sarguzasht filmni tomosha qilasiz lekin deylik uh, mana marvel uh, fantastik filmlarni oladigan bo'lsak u yerda o'sha attraksionligi -like yaqqol bilinadi mm -hmm. lekin vilniov aynan mana shu o'zini uh, vizual o'zini konsepsiyasi o'zini videniyasi borligi uchun ham u qo'rqmadi mana shu diyunadagi attraksion filmdan ma'lum ranglarni ma'lum tomosha tovushlarni ishlatib tamomila boshqacha film qilishga mana oq juna ikki bunga yorqin misol deylik sariq va oq ok, ranglar vaholanki bu qanaqadir art arthaus emas bu oddiy sarguzasht jangari fantastik film u yerda misol uchun ko'pchilik kutgan bo'lishi kerak unda marvelga xos bo'lgan haligi rambaranglik galaktikalarga xos haligi nima deydi kislotali ranglar va hokazo yo'q unda faqat o'sha qumning tillo rangi va anavi nima deydi harkolad oq qora tuslar ya'ni juda qiziq yechim nazarimda mana shu yerda bitta dilemma bora dublyaj o'zbekcha dublyaj qilinganda ahamiyat beraman adabiy til haligacha ishlatilyaptiku mm -hmm. lekin kinoda ko'pincha adabiy til qayelaridadir ishlatilmaydi sleng bor anaqa tilni soddalashtirish formalari bor kinoni originalida dublyaj qilinganda hammasi adabiy bo'lib ketyaptida shundan atmosfera yo'qolyapti endi buning uchun chunki bu aslida shunchaki tarjima emasda bu butun boshli jarayon ya'ni uni tarjima qilgandan keyin uni adaptatsiya masalasi ham borda uni bitta misolda tushuntirib berishga harakat qilaman misol uchun bilasizlarmi ba'zi bir gollivud komediyalari bor ular rus tilida ingliz tiliga qaraganda kulgiliroq nimaga chunki ular xalq uchun moslashtirilgan va o'sha deylik uh, rus zabon odamlar uchun adaptatsiya qilingan ya'ni uh, faqat ruslar tushunadigan hazillar yoki qanaqadir so'z abarotlari va hokazolar ya'ni o'shanaqa narsa sekin sekin o'zi aslida tarjimalarda ham bo'lishi kerak ya'ni quruq tarjima emas balki adaptatsiya o'shanda balki o'sha filmni til nuqtai nazardan jozibasi yanada ko'proq ochiladi kim javohir politsiyachini o'zbekcha dublyajini ko'rganmisiz kimi kimni degan man ko'rganman film borku u payt manimcha hamma ko'rgan nima kino yan bir marta javohir полии javohir javohir politsiyachi a javohir politsiyachi ko'rmganmisizadao'sha yo'q endi man ko'rganman lekin uni hozir rus tilidagi nomi qizig'i esimga i javohir deb qo'yishganmi yo'q originalda javohir bo'lmasa kerak yo'q javohir emas ism mm emas u nima u olmos degan deganaendi rus tilida adashmasam bob e aniq бриллиантовый полицейский emas edi adashmasam yoki balki adashayotgan bo'lishim mumkin lekin -hmm. aslida gohida bizada paytida qilingan o'sha adaptatsiyalar misol uchun mana rozoviy pantera filmi bizada Uh, nima deydi pushti pantera yo'q telba politsiyachimi deb telba politsiyachi telba ah. politsiyachi deb tarjima qilingan lekin nimaga pushti pantera deb qo'yilmagan o'sha payt hayron qolganman vaholanki bu tosh nomi endi to'g'ri uni uh, agar uh, pred hikoyasiga qaraladigan bo'lsak u o'sha multfilmdan uh, ilhomlanib pushti pantera bo'lgan haqiqatdan ham qahramon personaj uh, undan keyin film yaralgan lekin filmda pushti pantera degan tosh bor uh, gavhar bor nima sababdan uni menimcha masalan ivan vasilievichni kasbi o'zgartiradi eng yaxshi o'zbekcha dublyaj deb tan olisa ham kerak lekin undan ham bitta ko'pchilik aytmaydiganim bor fantamasni o'zbekcha dublyajlari politsiyachiga o'zbek odam kimligini bilmayman eslinizlardmi shu anaqa um, uh, lui de Fines. yo'q uni uhm o'zbekchada <Tower> <par> ovozi borda o'zbekcha kinni o'zbekchasini ko'rganman lekin kim ovoz berganini hozir aytolmayman lekin zo'r dublyaj bo'lganda o'shaed albatta chunki u paytdagi deyarli hamma filmlarimizni dublyaj juda zo'r edi chunki u payt o'sha anvi shakllangan dublyaj maktabining hali nima deydi davomchilari hozir mana shu odamlar qani biz ham eski o'zbekcha dublajdan mazza qilib ko'rgansiz o'shalar yoqqanmi eski qilgan ha endi agarda biz o'zbek dublyajini oltin davrlari haqida bevosita gapirayotgan bo'lsak ularni ko'pi olamdan ko'z yumdi ya'ni uda u nechinchi yil edi получается endi u bilmadim yetmishlar bo'lsa kerak yetmish saksonlar undan keyin ham albatta yaxshi dublyajlar bo'ldiju chiroyli ovoz sohiblari juda mahoratli aktyorlar bo'ldi endi ko'pi bilmadim keksaygani sabab faoliyat yuritmayapti ko'pi san'atdan ketgan ko'pi olamdan o'tgan qarang man yetmishinchi yil deganingizda o'ttiz yilku deb hozir hayol surib yuboriman o'ttiz yil oldinku deb o'ylayman boshida mana shu dublyaj qilgan jamoalarimiz tarqab ketgan yo'q bo'lib ketganku o'zbek tilga afsuslanamanki o'zbekistonda haligi kastomniy xususiy uh, uh, dublyaj qiladigan qanaqadir jamoalar hali paydo bo'lmagan ya'ni ular tarqoq uh, holatdadir hammalikisi bitta bitta yurishar balki lekin hali birlashishmaganda qanaqadir kontoraga aylanishmagan afsuski chunki mana masalan keys bor bitta uh, <coughs> nuqta ag degan piratskiy sayt bor to'g'rimi <coughs> uh, kinolarni bepul qo'yishadi kazinolarni reklama qilishadi lekin tasavvur qilinglar bu piratskiy saytlarni orasida eng yaxshisi birinchidan eng haligi sifatlisi nega chunki istalgan kinoni qo'yganingizda tepasida minimum besholtta minimum ko'pincha minimum beshta har xil озвучkalari bor uh -huh. dublyajdan boshlab original har doim original bor birinchidan ikkinchidan har doim o'zini firmini... фирменный esk studio ozvuchkasi bor ya'ni mana shu пиратский sayt o'zi oзвучhka qiladi kinolarni va gap shundaki qolgan ozвучhkalarga qaraganda agarda dublyaj bilan originalni inobatga olmasa qolgan ozvuchkalarga qaraganda ancha yaxshi va odamlar o'rganib qolgan-ku, qolganku studioni oзвучkasi yaxshi deb o'rganib qolgan-ku. bular пиратский sayt ularni ozvуchkasida kinolarni ko'ra olishingiz uchun pulli qilib qo'ygan podpiska bor piratskiy saytda bizada aslida bor unaqa qaroqchilik yo'li bilan tarjima qiladigan ham studiyalar bor ham haqiqatdan ham nima deydi dublyaj bilan shug'ullanadigan kichik kichik qanaqadir nima deydi jamoalar bor anavi anime anime animeni anidapmiyo o'zbekchaga tarjima qiladigan sayt ular ham o'zbek tiliga tarjima qiladi lekin gap shundaki siz mana misol keltirdingiz u yerda beshta oltita deylik tanlov imkoni borku bizda deylik u tanlov imkoni bo'lmaydi va ko'p holatlarda u tarjima endi nafaqat adaptatsiyasi bor tarjima balki juda sifatsiz tarjima bo'ladi va siz aytganingizda uni uh, monetizatsiya qilish uchun misol uchun erta qanaqadir ilova ko'rinishiga keltirib yoki obuna xarid qilib eshitadigan uh, bir darajaga olib chiqish uchun anchagina mehnat talab qilinadi bizda nazarimda hali bunaqangi raqobat bardosh uh, nima deydi dublyaj guruhlari yo'q uh, taxmin qilib ko'raylik mana masalan shunaqa mustaqil dublyaj guruhlari yig'ilib qolishi uchun ularda qanaqa monetizatsiya yo'llari bo'lishi mumkin o'zbekistonda endi albatta yuqorida o'zingiz aytganingizdek sayt orqali yoki qanaqadir ilova orqali obuna paketlarini taklif qilgan ya'ni pirat pirat yo'li qaroqchilik yo'li faqatgina shu endi har qalayagar real faktorlardan kelib chiqib aytadigan bo'lsak faqat pirat yo'li chunki bilamiz juda ko'p haligi streaming sifat platformalar ko'payib ketgan oxirgi paytlarda man ochig'i hatto tushunmayman ham ular qanaqa qilib raqobat maydonida bir biri bilan nima deydi o'sha nima deydi konkurensiya qilayotganiga kun ko'rayotganiga chunki avval bitta ikkita bo'lardi endi hozir nomlarini aytib o'tirmayman lekin hammamiz bilamiz hatto foydalanamiz ham lekin hozir juda ko'payib ketgan va gohida o'ylanib qolaman xo'p bularni ularga motivatsiya berayotgan narsa nimadan iborat ekan chunki yana ochilyapti baribir ba'zilari hattoki o'zbek tilida kontent taklif qilyapti lekin bu juda qiyin mashaqqatli jarayon ya'ni uni ertaga ma'lum monetizatsiya holatiga keltirish bu oson ish emas a mana nima deb o'ylaysiz shu man oldin aytgan piratskiy say saytda Uh, masalan, berkhali saksta, berkhali mm -hmm. le, u yerda mana masalan bir xilda sakkizta bir xilda to'qqizta ozvuchka borda hamma mana shu ozvuchkalar u ua ham ozvuchka guruhlariku ularni hammasida sayt bo'lmasa kerak ularda sayt yo'q lekin deylik man o'zim shaxsan biladigan misol tariqasida keltira oladiganim misol uchun sverok degan end bilasizlar yulduzlar jangini juda katta muxlisiman sverg degan youtube kanal bor ular judayam sifatli kontent tayyorlashadi star mm -hmm. wars olami bo'yicha va uh, ular um, star wars olamiga oid bo'lgan ba'zi loyihalarni hattoki dublyaj ham qilishadi mm -hmm. dublyaji yomon emas endi monetizatsiya masalasiga keladigan bo'lsak man bilaman ularda juda katta obunachilar soni mavjud bo'lgan telegram kanal bor qolaversa mm -hmm. youtube videolariga ko'p e'tibor beraman ancha uh, ya'ni uh, reklama o'rin egallagan deyarli har bir videolarda ya'ni uh, yaxshigina buyurtmachilari bor yaxshi reklamalarga va tushunishim bo'yicha qanaqadir yopiq guruhi ham bor faqat shuni biz misol tariqasida keltirishimiz mumkin chunki qarangda buni rasmiy qila qilishni yo'lga qo'yganingizda yoki rasmiy qilishni boshlaganingizda siz qator mualliflik huquqi bilan bog'liq bo'lgan nima deydi jihatlarga to'xtalasizda bu esa -si ancha mashaqqatli masala shuning <coughs> <coughs> uchun monetizatsiya deb ham tom ma'noda deya aytolmaymiz chunki baribir buni ko'rinishdi ko'rinishi qisman qaroqchilik bir shaklida bo'ladi agarda mana mediani boshqa biz yoqtirgan tarafga yana qarasak anime aytgancha hozir esim kelib qoldi shu shu mavzuni tugatganimizdan keyin yaqinda ko'rganidinglar gazeta uzda nima bank reklamasi chiqdi uyerda bank reklamasida mana o'zbekcha reklama u o'zbekistonda olingan ayol kishi krani buzilib qoladida kran mundoq kranidan suv otilib ketgan paytda butun sahna animaga aylanib qoladi ayol kishi там devorlada sakrab yurarilar o'sha suvdan qochib xullas anima bo'lib ketadi hamma yog'i u ko'rinib turibdi sun'iy intellekt uni chizmagan u aniq qo'lda chizilgan narsa ya'ni juda judayam nima deydi xatosiz sun'iy intellekt uni xatolik qilib turadiku yerda ko'rinib turibdi xatosi chizilgan o'sha payt o'ylab qoldim nima deb o'ylaysiz agarda o'zbekistonda anime chiqqanda edi mm -hmm. qanaqa mavzularga anime chiqardi endi qarang agarda biz yapon animelari misolida tahlil qiladigan bo'lsak deyarli barcha yapon animelarida bir jihat har narsadan ustun bu yapon mifologiyasi umuman nafaqat yapon mifologiyasi o'zi anime janr o'laroq mifologiyaga juda ham ko'p murojaat qiladi qaysi anime bo'lishidan qat'iy nazar u qanday vaqt ramkalari ichida sodir bo'lishidan qat'iy nazar u yerda qandaydir bir mifologik personajlar yoki bevosita yapon adabiyoti yoki madaniyati bilan bog'liq bo'lgan qandaydir qahramonlar o'rin egallaydi va nazarimda bizda umuman mintaqamiz mifologiyasi bu o'rganilmagan ancha va haligi nima deydi yoqimli chang bosib yotgan bir jabha yoqimli deyayotganimni sababi chunki uni puflab yuborsak yoki qo'l bilan mana bunaqa aors uni haligi tagida bisotida juda yam ko'p ajoyib narsalar bor misol uchun uh, avessoni oladigan al bo'lsak mm -hmm. zardushtilik madaniyatiga oid eroniy uh, miflar mif bizni xalq og'zaki ijodiga ko'chgan yoki o'zimizni uh, turkiy madaniyat bilan uh, bog'liq bo'lgan yani, turkiy miflar uh, nima deydi mavjud ular ham deyarli ishlatilmagan misol hozir turkiyani oladigan bo'lsak ko'p podkastlarda ham aytaman bu narsani ular bu narsani allaqachon nima deydi jilovdan tutib olishdi ya'ni komikslar chiqarishyapti yoshlar bob fentezi romanlar chiqarishyapti turk mifologiyasi usurlari bilan va shu jumladan ko'rdim bir ikkita urinishlarni qozoq qardoshlarda ham bovurlarimizda bavurlarimiz ham o'sha qanaqadir komiks sifat nimadirlar qilishyapti animatsion filmlar ya'ni anime emas aynan animatsion qisqa metrajli filmlarga ham ko'zim tushgandek bo'ldi va agarda bizda ham endi albatta xohlardimki avvalo balki anime emas balki aynan bizni markaziy osiyo mintaqasiga xos bo'lgan qandaydir bir vizual yechimli alohida bir janr paydo bo'lishi ruslar aytadiyu почему бы нет chunki endi to'g'ri hozir anime janridan deyarli bu juda aktual vizual jihatdan yoqimli fantaziyani nima deydi bepayon kengliklarini ochib beradigan bir janr bu chunki allaqachon yaponiya uh, bilan bog'liq bog'liqligi yo'qolishni boshlaganda umumiy yeah. instrumentga aylanib bo'lgan masalan betmenni bir nechta anime versiyalari bor mm -hmm. ya'ni betmen u g'arbiy personaj g'arbiy madaniyat lekin anime chiqqan haqida uzoqqa borib nima qilamiz rik mortini ham anime shaklidagi shakli mavjud chiqdi u ham cq yoki endi chiqadimi ya'ni ha to'g'ri aytyapsiz ya'ni u allaqachon adaptatsiya bo'lib bo'ldi boshqa nima deydi mamlakatlarda madaniyatlarda ya'ni demoqchi bo'lganim biz ham olib ishlatsak bo'ladi chunki yoshlarimiz ichida juda mashhur nima deydi anime janr o'laroq va agarda biz ham mana shu milliy ertaklarimizga mifologiyamizga murojaat qiladigan bo'lsak manimcha judayam zo'r animelar yaratsa bo'ladi masalan mavzu jihatdan olganda oxirgi masalan ikkita oxirgi ikki yilni eng banger benger topвый animalarini oladigan bo'lsak mavzular o'ta sodda masalan mаgiическая vi afsungarlar jangi deb tarjima qilingan bo'lsa jujutsu chujus kazen yoqda ularni tipa fenteziy olami qanday qurilgan mikrofon uzr <laughs> insonlarni uh, bu nimadagi dunyodagi mayl istaklari bor qanaqadir va ular amalga oshmasa bular istak amalga oshmasdan olamdan o'tib ketsa ularda afsuslar qoladi va insonlar qoldirgan afsuslar la'natga aylanadi shu ularni qahramoni shu lanatlarga qarshi kurashadi <laughs> undan uh, no oldin chiqqan человек uh, <laughs> benzоpила bizimi arro bizim odam <laughs> ar imoda arroq odam bo'lsa u yoqda insoniyat qo'rquvlariga kur qarshi kurashib ketadi shunchaki mintaqamizga oid bitta kichik anaqa narsani aytib o'taman mana siz sevgan berserk animasi juda katta muxlissiz man kameralar ortida aytganmanmi yo'qmi hozir yodimda yo'q berserk mangasida kushon imperiyasi mavjud Uh, bizni o'zbekiston tarixiga oid bo'lgan seziladi nimadir o'zbekiston hududidagi birinchi imperiyalardan biri kushon imperiyasi so, umuman kushonlar ular juda jangovor fillarni minib yuradigan bir xalq endi tabiiyki u ta yerd bezatilgan nima deydi adaptatsiya qilib o'zgartirilgan lekin demoqchi bo'lganim mana marhamat bersirkda ishlatilyapti haqiqiy uh, qanaqadir uh, faktor tarixiy faktor uh, asos, uh, asos asos sifatida de... xizmat qilganligi sezilib turadi bersirda ko'rgansiz да albattal ikkala ham yo'q man ko'rmaganman man ochig'ini aytaman mana tinglovchilarimizi oldida ham man uh, animeni unaqa katta muxlisi emasman mm -hmm. men bu janrni uh, oldida haligi shlyapamni yechaman uni uh, ajoyib janr ekanligini bilaman lekin menga biroz uh, uni qabul qilish nimagadir qiyin bilmadim nima nega u faqat vizual debmi yo'q faqat vizual deb emas no vizual deb bu asosiy haligi jihatlardan biri chunki bilaman falsafasi juda kuchli syujetlari o'ta mukammal misol siz manga endi tanishganimizni bilasizmi nimani tavsiya qilgansiz haligi samra yo'q ilohlar bilan bog'liq bitta anime bor ediku ilohlar maydonga chiqib jang qilishadi va anaqa ragnarok ragnarok u yerda madaniyatlar to'qnashuvi to'qnashuviku har xil madaniyatlarga oid bo'lgan misol uchun aytib berganinizdan keyin syujetini o'qib chiqqanmanda degan qanaqa ajoyib syujet ya'ni bu kinobob syujeti lekin bu anime keyin majburan o'zimni ko'rishga harakat qilganmanda lekin o'sha nima deydi animega xos bo'lgan ularni ifoda etish va cho'zish biroz manga mushkul misol uchun an asabiylashganda og'izlari katta bo'lib mana bu yerda tomchi paydo bo'lishi terlayotgani yoki jahl u narsalar rus tilida aytadi немного не мое deydi lekin bu kamchilik emas aslo lekin man sizga yana bir marta shans bergan tavsiya qilaman boshqa qaysidir animega anime, anime asariga nega chunki man har doim aytaman anime bu bitta uslubdagi narsa emas uh -huh. mana kinematograf bor kinematograf ichiga komediya ham drama ham ужас ham там melodrama ham kiradi hamma narsa kiradi va kinematograf deb yomon kino ham aytiladi kinematograf deb shedevrlar ham aytiladi uh -huh. uh -huh. masalan qanaqadir turbozaver haqida uch amd reytingga ega bo'lgan ikki ming o'ninchi yilda chiqqan kino <laughs> kino ham kinematograf deb hisoblanadi de, lekin musor axlat um, open gaymer ham duna uh, ham kinematograf hammasi bitta narsani ichida uh, shunchaki juda yam har xil to'g'rimi lekin hammasi bitta uh, so'z bilan aytiladi kinematograf anime bu chizilgan kinematograf uni ichida ham har xil dinamika har xil janr har xil ma'no har xil uslub har birini har xil rejissyori bor xuddi uh, kinematografda kinolar xilma xil instrumentlari har xil dinamikasi har xil bo'lgani kabi animelar ham xuddi shunaqa ну mm -hmm, mm -hmm. no, uh, bitta uh, misol aytib ketishim kerak shu joyiga mm -hmm. masalan juda uh, ham men uchun juda bir qiziq fenomen geografik joylashuv bo'yicha hamma davlatlarda har xil animelar mashhur bo'lganda shuni sa gapiga isbotooradi masalan biz mintaqani va rossiyani oladigan bo'lsak naruto ketgan blich shunga o'xshash ketganda masalan lekin lotin amerikasi va meksikani olsangiz ular uh, dragon ball degan anime bor goku o'shani jinnisi an narkote kartel rahbarlari zakaz qilib oldindan topishga harakat qilgan yaqinda uni uh, muallifi olamdan o'tdi meksikada motham tutildi narkokarteylar jangni to'xtat deb yozganda <laughs> bir biriga qarshi urushlarni keyin videolar ham ko'rdim meksika aholisi stadion futbol ko'radi deb o'ylaysiz As aslida qarayotgan bo'lsa dragon bolni ko'rib o'tirgan bo'ladi qaysi bitta zo'r jangini to'g'ri lekin masalan manga dragon ball vash yemagan umuman lekin siz aytgan narsa manga bilasizmi nimani eslatib yubordi mana meksikalikka o'xshasam ham turklar tarixini juda zo'r qilib olishdiyu haligi serial ko'rinishda ko'rsatishi misol ketma ket loyihalar chiqyapti <laughs> turk tarixiga oid bo'lgan hukmdor usmon <laughs> er to'g'rul uyanish seljuklov va hokazo <laughs> va hokazolar mana shu seriallar bilasizlarmi qayerda eng ko'p ko'riladi va qayerda o'ta mashhur man aytsam ishonmaysazlar afrikada Mm -hmm. afrikada turk tarixiga oid bo'lgan seriallarni juda yaxshi ko'rishadi hattoki o'sha rejissyor va prodyuser mehmet bo'zdax e, uni endi u odamni ham alohida bir mavzu qilib gaplashsak bo'ladi chunki u o'z vatanini tarixini serial ko'rinishiga keltirib uni olamga olib chiqayotgan odamda bu juda katta ish nazarimda va ular mana shu seriallar qatori dunyo bozorini egallash bilan bir qatorda turizmga ham juda katta hissa qo'shishyapti oddiy misol mana a, muhtasham yuz yil великолепный век chiqdiku bum bo'ldi shundoq ham turistlar uchun bir nima deydi ajoyib maskan bo'lgan turkiyaga yanada ko'p oqim boshlandi mana shu serialdan keyin va e, demoqchi bo'lganim nima uchun buni esladim u hozir um, bo'zdaq platolari degan makon tashkil qilgan bu demak ma'lum bir joy hudud u yerda o'tovlar turadi u yerda siz filmdagi rekvizitlarni ko'rsangiz bo'ladi muzey bor ot minsangiz bo'ladi kamonlardan otsangiz bo'ladi ya'ni bu bir turistik maskanga aylandi va nimaga aynan afrikani eslaganim sababi o'sha afrikadagi bironta prezident turkiyaga rasmiy tashrif bilan kelsa albatta o'sha mehmet plato bo'zax platolariga boradi tashrif bilan chunki afrikada bu nima deydi filmlar juda mashhur bo'lganligi uchun unga o'sha industriyani o'chog'ini ko'rsatishga harakat qilishadi masalan har bitta o'zbekistonlik ko'gulyo degan so'zn ma'nosini seriallar ortidan hammasi serial serial shu bilan birgalikda aytgancha qo'shib ketish kerak darrov boshqa mavzuga o'tib ket animeda masalan mana turk tarixini serial ko'rinishida ekranizatsiya qilib juda judayam yaxshi sotishyapti dedinizu animedachi uh, juda yam xuddi shu uslub bor uh, yaponiya tarixida haqiqiy tarixiga qanaqadir shu uh, fentezi uslubini ozgina qo'shib sotishadi masalan mani yoshligimdagi va hali ham juda ham hurmat qiladigan animeim samuray x uh -huh. uh, industrializatsiya bo'layotgan paytda bo'ladi ya'ni yaponiya imperator qo'lidan samuraylarni qo'lidan haligi kapitalistlarni qo'liga o'tayotgan payt sanoatlashuv davri sanoatlashuv paytida ana o'sha yerda shu kapitalistlar tarafdan nima deydi moliyalashtirilgan bitta yovuz samuray boshqa samurayga qarshi ana o'sha yerda yaponiyani oddiy madaniyati ya'ni fentezisiz fantazisis madaniyat juda yam yaxshi ko'rsatilgan tarixi juda ham ko'p aytiladi va shu bilan birgalikda qiziqtirish uchun зрительni samuraylarni har xil fantastik stillari bor urushish stillari сверхестественный narsalarsiz va drama bor komediya bor ichida va mana ko'ryotgan paytingizda o'sha paytda rostdan shunaqa bo'lganmikan deb yoshligingizda o'ylab o'tirasiz va shu narsa qiziqtirib ketadi va o'ylab qoldim agarda masalan anime chiqsade o'zbekistonni ya'ni o'rta osiyoni tarixiga oid o'rta osiyoni haqiqiy faktlarini ishlatib ularga shu nima deydi giperbola giperbolizatsiya ya'ni geroizm qanaqadir fentezini o'sha davrlarga qo'shib berishsa bu ham bum bo'lib ketardi xuddi mana amir temur haqida serial chiqsa yoki chingizxon haqida serial chiqsa o'zi bilasizmi eng katta orzularimdan biri endi bilmadim yaqin kelajakda bo'ladimi yoki biroz keyinroqmi mana shu mintaqamizga oid bo'lgan ikkita fentezi asar yaratish bu birinchisi xohlar edimki shahar fentezisi janrida bo'lishini ya'ni shahar fentezisi bilamiz u Uh, nima deydi voqealari shaharda lekin bevosita parallel dunyolar bilan sodir bo'ladigan deylik da, tungi dazor ha <laughs> ha uh, yoki deylik nil geymon asarlarida juda ko'p nima deydi hech qayer hech qayerken deb tarjima qilganman o'zini niка degan kitobi bor juda qiziqarli shunga o'xshash bir asar yaratish va albatta bir epik janridagi bir keng ko'lamli voqealar jangu jadallardan iborat bir u ham mifologiya unsurlaridan iborat bo'lgan qanaqadir bir asar yaratish shunaqa rejalarim bor lekin hozir afsuski bu narsaga vaqt yo'q ilhom bor vaqt yo'q masalan nodir aka bunaqa savolda yan biroz tegib o'tdik shu masalaga bizni davrlar bor tariximizda va u davrlarda ko'pincha yoki urushlar yoki qanaqadir voqealar qanaqadir intrigalar qanaqadir o'yinlar qanaqadir mm -hmm. buyuk shaxslar bo'lganda bu masalan m no eldor aka bilan gaplashamiz dedingizku men o'ylaymanki buxoroda aynan buxoro xonligi shakllanish paytini oladigan bo'lsak mm -hmm. u o'da dahshatli darajadagi serial bo'lsa kerak asaxo mm -hmm. kelunc mm -hmm. bo'lgan dav qarang aslida o'zbekiston uh, tarixidagi deyarli uh, har bir voqea va jarayon De, jarayonga meni serial qil lekin like, meni kino qil degan tamqa urilgan ha ha u yuzda to'qson endi oddiy misol tariqasida aytaman tasavvur qiling temuriylar zamoni haqida serial qildik like, zo'r serial va uni keyingi mavsumi yoki boshqa e, sikveli sifatida shayboniylar davrini qanday qilib yuzaga kelishi ya'ni tamoman boshqa sulolaning vujudga uh, kelishi va mintaqada hukmronlikni qo'lga olishi mana shu ikkita gapni o'zida biz ko'lamini ko'ryapmiz bu <smellik> qay darajada qiziqarli serial bo'lishi mumkin saroydagi fitnalar keng ko'lamli janglar hukmdorlar antagonistlar protagonistlar sulola vakillari ya'ni bu tayyor taxtlar o'yini o'yinitxtar nimadeb tarjima qilish uchun ajdarlar uyimi ajdar xonadoni ajdar xonadonidaiko'p va yana ahamiyat beringlar mana qaysi tarix momentlari ekranizatsiya qilingan bo'lsa ya'ni omadli muvaffaqiyatli ekranizatsiya qilingan bo'lsa o'sha tarixga xalqaro qiziqish bor masalan aleksandr kinosi

shunchaki mana ekranizatsiya ак boshqa mana shu etib chiqqan badiiy kinolarimiki zo'r kino chiqsa odam mana shu tarixiy momentlarga qiziqishni boshlaydi va tarixiy o'zini tarixini bizanikilar yanada yaxshiroq o'rganishni boshlaydi chunki hozirgi paytda butun tarix kitobda у asosan butun tarix kitobda va shu deb to'g'risini aytsam masalan maktab o'quvchilariga tarix uncha qiziq emas birinchidan chunki man mana o'zbek mə, maktabida o'qiganman o'zbek sinfda o'qiganman esimda bor yomon emasdi o'qituvchimiz yaxshi edilar lekin mana shu tarixga kirishishimiz qiyin bo'lgan kitobdan o'qib qiziqishimiz qiyin bo'lgan ikkinchidan kitobda yozilgan kitobda ishlatiladigan til ham qabul yosh bola bilan qabul qilinishi uchun qiyin man uh -huh. masalan mə, juda yam qiynalganman shunchaki tarix darsida javob berish uchun matnni yodlab chiqishimga to'g'ri kelardi sizga sababini aytaymi chunki hmm. siz va men o'qigan tarix darsliklari endi o'ziga yarasha to'g'ri yaxshi va yomon tomonlari bordir har bir darslikni yutuq va kamchiliklari bo'ladi lekin muammo shundaki bizdagi tarix darsliklari bu mana shu mintaqada hukmronlik qilgan davlatlarning xronologiyasi xolos mana bu suloli keldi ha, ha, mana shu reformalarni amalga oshirdi keyin sulola so'ndi ularni o'rniga bular keldi ularning qishloq xo'jaligi qanday edi hunarmandchilik rivojlangan edi qo'shni qaysi davlatlar bilan janglari diplomatik aloqalari tugadi keyingi mavzu shunaqa siz bunaqangi buna shablon orqali tarixni o'rganishingiz tabiiyki zerikarli bo'ladi agar uni nima desa bo'ladi qanaqadir boshqacha qiziqarli faktlar bilan o'sha davrdagi nafaqat deylik dehqonchilik va savdo sotiq masala madaniyati o'sha davrdagi madaniyati ijtimoiy hayoti qanaqa ekanligini qanaqadir yorqin misollarda agarda tasvirlab berilganida edi siz o'sha davrga bo'lgan munosabatingiz va qiziqishingiz tamoman boshqacha bo'lardi o'zi man mana dervinoa shu narsaga ko'p e'tibor beraman ya'ni harakat qilamanki hozir xayriyatki mana yordamga sun'iy intellekt keldi ba'zi davrlar bor ular ularga umuman rasm topib bo'lmaydi yoki ularni umuman jonlantirib bo'lmaydi o'sha nima deydi aytadiki xitrlik yo'llari bilan qanaqadir nima deydi chat g promptlar yozib jo'rniga qanaqadir shablon yedirib olib birinchi mana shunaqa qilib bergin ja forslashib ketmasin yoki u haligi nima deydi turkiylashib ketmasin ko'proq mana shu chixatoy turklariga o'xshasin deb unga shablon berib harakat qilamanki o'sha davrga maksimal darajada obunachilarni olib kirishga endi bu oddiy instagram blog endi siz aytgandaqa bu narsa agar serial ki, kino ko'shda bo'ladigan bo'lsa bu wow, ya'ni tomoshabinlarni larzaga keltiradi aytgancha ikki ming yigirma to'rtinchi yilda gladiatorni ikkinchisini albatta tomosha qilamiz o'tkazib yubormasligimiz kerak bu haq ikkinchisi chiqyapti hozir bildim yodimdan ko'tarilmasin deb aytib qo'yi savol ham bor edi haqida masalan yana bitta misol muqaddas zamin bilan царство небесное va troya qanchalik odamlarni o'sha taraxni bitta qismchasiga qiziqtira olgan axiles o'sha d ahilesni bilmaydigan odam yo'q bo'lsa kerak bor endi lekin ko'pchilik juda ham biladi va qayerdan chiqib kelganligini ham biladi endi u haqiqatdan ham muqaddas zaminni aytaman nodir qanchalik darajada olingan kino qanchalik un miyangizda qolganda u filmni unutish mumkin emas saundtraklari ham juda boshqacha muqaddas zamin ha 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 aytgancha bilasizlarmi man bir kuni qaysidir avtosalonni ochilishiga kelgundimda o'sha yerda bitta odam bilan tanishib qolganman u kontaktlar ismlari esimda yo'q kontaktlari lekin bor manga yozishimiz kerak ya'ni ko'rishimiz kerak ular it produktlarni quradilar kashf qiladilar keyin sotadilarda va shu bilan birgalikda amir temur haqida o'yin yozgan ekanlar chiqargan ekanlar bir payt demo versiyasini lekin shu uni davom etish uchun финансирование yetmay qolgan ekan moliyalashtirish yetmay qolgan ekan xullas amir temur haqida o'yin assassin scritga o'xshagan ko'rganman treylerini ko'rganman keyin bitta insayt bor asosiy qahramon ya'ni shu kimni boshqarib yurasiz amir temurni boshqarib yurishingiz kerak bo'lgan ekan lekin keyin amir temur emas amir temurni haligi backgroundiga uh, nima deydi backgroundiga personaj qahramon uh, qilib qo'yib uh, siz boshqaradigan odamni oddiy askar qilib qo'yishgan nega chunki bir xilda yutqizib qo'yasizku o'yinda mm -hmm, o'lib qolasiz mm -hmm. amir temur yutqizishi yoki o'lishi mumkin emas ekan endi bu buyog'i ideallashtirish shunaqa bo'lgan ekan va mana masalan assassin scrit chiqqanda har safar har xil tarixga oid seriyalar chiqadi assassin scrit deb ham odamlar tarixga juda ham qiziqadi o'zi aslida assassin scrit bu tarix jozibasini eng zo'r ochib bergan o'yinlardan biri bilaman chunki birinchi qismlari chiqqanida o'zi shedev sharda bo'lganku hamma voqea hodisalar keyin ular ham <laughs> uh, ta'mini bildi shekilli o'sha uh, ubisoft h pulni ta'mini bilgan yo'q aynan yani pulni tabiiyki tamini biladi demoqchi de, bo'lganim o'sha uh, tarixni go'zalligini bilishganda sekin asta o'zi o'yinlar esinglarda bormi nima qanaqa uh, iqtibos bilan boshlanadi titr bilan boshlanadi uh, assassin scrit har bir o'yini boshlanadiki bu tarixdan ilhomlangan uh, voqealar asosidagi o'yin deb boshlanadi chunki juda ko'p tarixiy personajlar chiqadi leonard davinchi chiqadi usmonli tarixiga oid qancha personaj chiqqan keyin yoki deylik xristianlik uh, tarixiga uh, venetsiya tarixidan mana aytib ya'ni <coughs> demoqchi -ja bo'lganim ular sekin sekin haligi abarotlarni kuchaytirib keyin mana sizga deb amerika qit'asi tarixiga oid bo'lgan haligi dengizlarda sarguzashtlar qilish bilan boshlab oxiri odisseaga o'tib yunoniston tarixi misr tarixi mana yaqinda chiqqani bag'dod tarixi bilan bog'liq lekin ham tashmasamm lekin ha birinchi seriyalarni o'ynaganimda shu o'yin ham zo'r bo'lgan tarixlarni ham anavi sayt missionlarni ham albatta bajarganman ko'proq shu tarixga oid qanaqadir fragmentlarni bilib olish uchunda mazza qilib o'ynaganman birinchi seriyani ikkinchi seriya venetsiyada italiyada uh, uni ham mazza qilib o'ynaganman uyerda ham zo'r bo'lgan leonardo vinchi boshqalar gamplay ham zo'r bo'lgan zo'r o'ynalgan e, ya'ni tarixiy fragment va gaymplay fragmenti birgalikda yaxshi kelishganda u ham yaxshi bo'lgan bu ham yaxshi bo'lgan keyin revelation chiqqan o'sha osmonlar paytidagi seriya u ham zo'r edi ana keyin bular uh, ha tarixi har xil tarixlarni ko'rsatishni boshlashgan lekin o'yinni o'zi y yomon bo'lib ketishni boshladida mm -hmm. masalan yaqindagina asoslen... valgallani o'ynadim shu vikinglar tarixiga asoslangan valgaa e emas valgalani o'ynadim o'sha vikinglar tarixida asoslangan assessin scritni o'ynab bo'lmaydigan darajada mm -hmm. bo'ldi ha nima qanaqadir tarixni bilgisiz keladi lekin gameplay o'ynagisi kelmaydida jahllari chiqib ketadi qashlaringiz keladi va mm -hmm. shu deb shunaqa zo'r proyekt pastga quvlab ketganiga juda ham afsuslanaman chunki mm -hmm. bir payt qoyil qolganman bundan birinchi ikkinchi seriyalarni o'ynaganmda voy deb o'ynaganman n <coughs> albatta birinchi va ikkinchi qismlar doimo boshqacha bo'ladi u kinoda ham shunaqa keyin o'sha remeyk bo'ladi nima deydi yangi yangi shakllari paydo bo'lib o'zini birinchi o'sha nima deydi kayfini chiroyini yo'qotadi lekin ə, yana bitta mana hozir asassin skriti tarixda asoslangan deyapmizku <sharp> yana bitta juda judayam manga yoqimli janr bor mifologiyani o'zgartirishgandi Yeah. masalan mifologiyani xohlagancha o'zgartirib tashlashadiku masalan god of war worbor xronologiya uh -huh. umuman boshqa mifologiya o'sha odin bor zevs bor lekin haligi yonbosh qilib tashlashgan shu uh -huh. personajlarni olishgan mifologiyadan personajlarni olishgan lekin xohlagancha qo'yib tashlashgan xohlagancha ssenariy yozib tashlashgan <laughs> bu ham juda yam zo'r va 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 gamplay zo'r o'shanga ham mazza qilib o'ynaysiz chunki ular e, nima deydi o'zgartirishganini sababi o'sha adaptatsiya adaptatsiya juda muhim chunki e, hozir tasavvur qiling o'sha god of war krataida bosh qahramon misol uchun sof mifologik syujet bo'lsada unaqa qiziq bo'lmasbo'lishii gapingiz bo'ldimi yo'q yo'q ha va man o'ylaymanki juda yam zo'r mov ya'ni qadam bu bo'lgan bo'lar ediki agarda serial yoki kino chiqsa ham original bizani tariximizga asoslangan kino serial chiqsinde lekin shu bilan birgalikda mana shunaqa o'zgartirib tashlalgan adaptatsiya qilingan ya'ni umuman shu tarixiy personajlarni olib boshqa syujet etib berilsa o'ylab topilgan qanaqadir u ham u ham zo'r yeb ketadi ko'rgim kelyapti istayapman shu narsani balki balki lekin bizda masalan muvaffaqiyatli ekranizatsiyalar ham bor o'tgan kunlar kelinlar qo'zg'oloni ashmasam yo ekranizatsiya hisoblanadi endi u ekranizatsiya faqat janr jihatdan tamomila boshqa narsa lekin nima deydi nimadir bordaа точка boshlanish nuqtasi bor edi boshlanish nuqtasi bor va juda xalqcshil mavzular bo'lganligi uchun bizni bisotimizga aylandi oltin fondimizga aylandi shunaqa deyishga o'rganib qolganmizku ya'ni u filmlarni endi o'zbek xalqidan o'zbek xalqini u filmlardan ayirib bo'lmaydi albatta ular ekranlashtirish chunki o'sha uh, said ahmadni asari um, uh, asosida deylik qodiriyni asari asosida ekranga ko'chirilgan bir necha marotaba ko'chirilgan versiyalari ham bor yoki deylik uh, kelinlar qo'zg'olonni spektakli ham o'z uh, paytida kino darajasida ko'rilgan ya'ni keyin melis aka abzalov rahmatli uh, film uh, ko'rinishidagi talqinlarni uh, olganlar uh, shu jumladan o'tgan kunlarni ham bugungi kunda bizda ikkita versiyasi bor kimlargadir birinchi versiyasi yoqadi kimlargadir aynan melis aka olgan talqini yoqadi ba'zilar aytadiki melis abzalov olgan versiyasi o'sha kitobga ko'proq kitob ruhiyati unda ko'proq aks etganligi tufayli o'sha talqini ko'proq yoqadi ya'ni ko'rdingizmi bir nechta talqin bo'lgandan keyin bizda tanlash imkoniyati paydo bo'ladi albatta ekranlashtirish bor bo'lgan o'sha davrda bugungi kunda endi albatta ekranlashtirishni har qalay balki bordir men ko'rmayapman chunki ekranlashtirish deganda biz ma'lum badiiy asar yoki qandaydir bir qissa hikoya asosida ekranga ko'chirilgan narsani nazarda tutamiz bizda hozir olinayotgan seriallar adashmasam kitob balki balki bilmasdirman lekin kitob asosida ekranga ko'chirilgan narsalarni halqalay xabarim yo'q masalan dunyo kinomatografinigeng buyuk rejissyorlaridan biri hisoblanagan steni kobini deyarli adashmasa hamma filmi yoki hamma filmi bu kitob ekranizatsiyasi bo'lgan chunki mm -hmm. uh, bilasiz uh, gollivudda mm, mana shu kitob badiyasiga bo'lgan mehr tamomila boshqachada misoli open gamer ham kitob asosida ekranlashtirilgan uh, ularda kitob bu ssenariy uchun asosiy poydevor hisoblanadi mm -hmm. ya'ni uh, chunki uh, kitobda eng muhim bo'lgan unsur oldindan uh, bo'ladi bu dramaturgiya keyin u tayyor dramaturgiyani ekranga moslab ko'chirgandan keyin Uh, albatta qanaqadir ajoyib film yoki serial yaraladi oddiy misol mana boya dyunaga to'xtaldik dyuna ham mana uh, vilnyovni olgan filmi bilan fren gerbert kitobi o'rtasida agarda uh, solishtiradigan bo'lsak yer bilan osmoncha farq bor to'g'ri mohiyatan syujet o'sha o'sha qahramonlar o'sha o'sha lekin baribir dyunadagi uh, asosiy mavzu bu imperializmku va agarda junani ikkinchi qismini ko'radigan bo'lsangiz biz bugungi kunga oid bo'lgan juda ko'p qirralarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi chunki mm -hmm. u yerdagi ko'tarilgan imperializm mavzusi bugungi uh, jamiyatga ham bugungi dunyoga ham anchagina mos yeah. nodir aka uh, blits apros bor bida mm -hmm. uh, ya'ni man ism familiyani aytaman mm -hmm. siz qisqa ta'rif berishingiz kerak hamma mehmonlarimizga hozir shunaqa blit apros beryapmiz ularni sohasi ularni qiziqishlari bo'yicha tayyormisiz albatta yunus rajabiy maqom oltin bisot zulfiqor musoqov men uchun yaratganga shukur tolkin qiyin mm. javob berish nazarimda tolkin dodam bo'lsa edi dodam bo'lsa edi emas u bo'lmasa fantezi uh, bo'lmas edi да станиslaвсkiy maktab alisher navoiy alisher Al Al navoiy so'z joziba muhabbat abdulla oripov vatanga sevgi anakin skywalker shekspir fojiasining lukas dunyosidagi ko'rinishi obid yunusov biz yo'qotgan maktabning yirik namoyondasi obid asomov haqiqiy so'z ustasi olijanob inson

sar hozir kofe mofe bo'lgandak edi xuddi balkon turib berganimizdek faqat sovuq qotmadi o'shanga anchadan beri turib berdik rahmat kattakon nodir aka sizlarga yana bir beshta oltita ыpuskdan keyin chaqiramiz tepadan tusharsiz